Annyeonghaseyo, assalamualaikum dostlar. Yangi epizodga xush kelibsizlar. Sizlar YouTube kanalini yana bir bor ko'rib turganingizdan xursandman. Bugungi video nomidan ko'rib turgan bo'lsangiz, Koreyadan keldim. Bu o'zim aytganda 4 yil mobaynida umuman aytmagan. Sizlarga juda ko'p sirlar, juda ko'p voqealar hammasi ketma-ket bo'ladi. Ya'ni qanday Koreyaga kelishimga nima sabab bo'lgan? Keyin mana shu 4 yil mobaynida hayotim qay tarzda o'zgardi va yutuqlarim va kamchiliklarim va qanday qiyinchiliklar bo'ldi, hammasini bugungi videoda bilib olasizlar. Lekin bitta minus tomoni bor, buni inshaalloh uzr so'rayman. Kadr, ya'ni birinchi bo'lib bu narsani Instagramga o'rganish uchun kadr sal boshqacharoq bo'lishi mumkin. Shunaqa. Lekin qanaqa qiyinchilik bo'lsa ham, Hammasi 2018-yilda ingliz tili o'rganib yurgan paytimdan boshlandi. O'sha paytlari chet tilda o'qish maqsadida tayyorlanib yurardim. Afsuski, IELTS'dan men o'ylagandek ball chiqmadi. Esimda o'sha paytlari Koreyaga kelish uchun 5000-6000 dollar ketardi va otamga shuncha ketar ekan deb aytganimda, otam o'ylab ham o'tirmasdan yangi olgan mashinasini borib sotib keldilar va "Sarvar, bu pulni o'qishning ketish xarajatlariga sarflaymiz" deb aytdilar. Chunki oilamiz uchun 5000 dollar juda katta pul edi. Baxtimga Koreyadagi Inha universitetiga meni 100% grant bilan qabul qilishdi va bu yangilikni uydagilarimga aytganimda ota-onam juda ham xursand bo'lib, ko'zlaridan yosh kelgani hali ham esimda. Koreyaga ham kelib oldim. Oldinlar blogerlikka qiziqishim sabab kelishim bilanoq YouTube kanalimni ham ochdim va vloglar joylay boshladim. Bo'ldi Sarvar, orzumdagi hayot endi boshlandi deb o'ylagandim. Lekin kuchvarani xom sanaganman. Eng og'ir damlar endi kelayotgani, pul tugadi, qish keldi. Koreyada qishda ish juda ham kam bo'ladi va COVID tufayli umuman ish topishni iloji bo'lmay qoldi. Kuniga bir mahal ovqatlanadigan bo'ldim. Ertalab soat 5 dan chiqib ish qidirardim. Ish izlab hattoki boshqa shaharlarga ham qatnardim. Bor pulim yo'l kiraga ketardi, lekin hech ham ish topa olmasdim. Ayni o'sha paytlar esimda, shumi men kutgan hayot, shumi Koreyada juda ham xafa bo'lgandim. Xonamga kirib yig'laganim ham esimda. İş tanlamasdim. İş bo'lsa bo'ldi deb ko'cha ishlarini tortib, qurilishlarda, zavod va dalalarda, idish tovoq yuvishgacha barcha ishlarni qildim. Umuman olganda yashash uchun kurash edi. Esimda qiynalib achig'im kelib, Koreyadan ketish qaroriga ham kelgandim. Bir kuni qiynalib qorash qilib o'tirganimda kasim shimda yurgan kadislarni ko'rib o'zimga o'zim Sarvar, qaniydi shunaqa o'zing yaxshi ko'rading, ishing bo'lsa toza ofislarda yengil ish qilib ko'p pul topsam deb orzu qilib o'tirardim. Lekin barchasi Shaboz aka, ustozim Shahadolimovning menga bergan tavsiya va motivatsiyalardan boshlandi. O'sha paytlari vlog olish men uchunmi, yo'qmi deb ishonchsiz harakat qilib yurardim. Taslim bo'lmang, hammasi oldinda, katta yutuqlarga erishasiz degan gaplari miyamni muhrlanib qoldi va o'sha kundan boshlab yanada o'zim sunda qattiq ishlay boshladim. 12 soatdan ko'p ishlab, uyga charchab kelganimda ham videolar qilishda davom etardim. Shu bilan birga marketingni ham turli xil materiallar va kurslar olib o'qib yurardim. Qarangki, oradan biroz vaqt o'tib, birinchi proyektlarimni olishni boshladim. Blogimda kichkina reklamalar kela boshladi. Biroz vaqtdan so'ng Koreyadagi birinchi kompaniyam, Jime kompaniyasiga yarim stavkaga ishga kirishga muvaffaq bo'ldim. Ishlar sekin-sekin o'z o'rniga tushayotgandi va shu kompaniyada 2 yilga yaqin ishladim va shu yillar mobaynida blogimni ham anchagina rivojlantirdim va yuzlab Koreyadagi bizneslar bilan birga ishlab reklamalar qildim. O'sha vaqtlar chet elda turib, o'sha davlat haqida qisqa videolar qiladigan blogerlar deyarli yo'q edi va men aynan shu yo'nalishda Instagramda yaxshi yutuqlarga erishdim va ko'plab shogirdlarimni ham chiqardim. Proyektlar soni 10 ga yetdi va natijalar juda ham qoniqarli bo'la boshladi. Biznes egalari ham xursand edilar va ishlab turgan kompaniyamni bo'shadim. Shuncha qiyinchiliklardan o'tganim endi samara bera boshladi va eng katta orzularimdan birini amalga oshirdim. Onamga mashina sovg'a qildim. Otamni ham mashinasini yangiladik va eng asosiysi uyimdagilarni moliyaviy tomondan qo'llay boshladim va onamni yana bir orzulardan biri chet elga sayohatga olib chiqdim. O'zim ham bir necha davlatlarni sayohat qildim. Oradan ko'p vaqt o'tar o'tmas ikkinchi kompaniya Germaniyaga digital marketolog sifatida o'z faoliyatimni boshladim. U yerda 1 yildan ortiq ishladim va juda yaxshi natijalarga erishgandim va yaqinda Koreyadagi eng katta remittance kompaniyadan juda zo'r taklif kelib tushdi. Yaxshigina oylik, viza imkoniyatlari va erkin ish vaqti va albatta men bu taklifni qabul qildim va Hampas kompaniyasida ishlay boshladim. Va hozirda shu kompaniyada digital marketolog sifatida faoliyat yuritib kelaman va blogimda Koreya hayoti, Koreyaga o'xshab kelish va ko'plab foydali videolar ulashib kelaman. Agarda sizga men bosib o'tgan yo'l qiziq bo'lgan bo'lsa, kommentda omad deb yozib qoldiring. Videoni ko'rgan bo'lsangiz, umuman aytganda video sizlarga yoqqan bo'lsa, bitta like va kommentariyada omad deb qoldiring va bitta narsani aytmoqchiman, hali bu narsani hech qayerda aytmadim. Aynan o'zim soham bo'yicha, ya'ni marketing sohasi bo'yicha yoki shaxsiy brend orqali qanday qilib, masalan, men hayotim o'zgarib ketganligini qaysi ma'noda ko'rdinglar va yaqinda aynan mana shu
yo'nalish bo'yicha umuman aytganda Koreya kelganlar yoki O'zbekistonda turib ham mana shu shaxsiy brend marketing orqali qaysidir ma'noda sizlarni ham hayotingizni o'zgartirishga harakat qilmoqchiman. Ya'ni shogirdlar olmoqchiman. Uning uchun mana shu yerda Instagramga o'tib qo'yinglar va tez kunlarda Instagram storiesimda bu haqida e'lon beraman. Videomizni shu joyda yakunlaymiz. Bo'lmasa keyingi epizodlarda ko'rishguncha. Annyeong, O'zbekiston.